Yo, onalarni ko'rsin, ey xolajon, o'zi bizga qiz yo'qmidi? Qirg'izistondan qiz topasizmi? Men bilmayman, agar yo'qmasa, shuni tashlayman, ketaman. Qirg'izistondan ham qiz topadim, ey. Ketme gönlüm, keshir mening qiyolimni. Keshir sensiz ömür sürmek yuragimni. Tunakka aylanmasin bu kunlarim. Qalaysiz? Mana. Xolam aytgan qirg'izistonlik qiz sizmisiz? Ah, yuring, aylanamiz. Erkan seni erkalay qochmagil. Мороженое simi? E, ular kamtargina qizcha ekan. Bunaqa qizchalarni birinchi marta ko'rishim. O'zi to'g'risini aytsam, мороженое yemagansan ham yaxshi. Sovuq, tomog'ingiz og'riydi. Yuring, man sizni karusel uchiraman. Uchmaysizmi? Мороженое ham yemadingiz, karuselga ham uchmadingiz, хотя бы nimadir yersiz? Onalarni ko'rsam, buncha aqlli qiz, nima bo'lsa bo'ldi, aniq shunga uylanaman. Bilasizmi, to'g'risini aytsam, menga juda ham yoqdingiz. Lekin siz kelganingizdan beri hech narsa deganingiz yo'q. Biror nima deng, yo'qdimi sizga o'zi? Og'zimdan nosim bor edi, qo'yasizmi yo'qmi? A, nosni kayfi Qirg'izistongacha borgan ekanda.